بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أصول اعتقاد أهل السنة والجماعة كتابدن كبائر günahlar mavzusunu okuyotgandik. Şundan 1905-ci asrga keldi. Anas radıyallahu anhu'dan rivayet qilinadi. Kişi aytadilar. Su'ila Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem anil kebairi. Rasulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem kebair günahları nima deb so'ralinganda aytdilar. Birincisi Allohga shirk keltirish. Ota-onaga oq bo'lish va yolg'on guvohlik berish dedilar. Shahadati zo'r yoki qavlu zo'r yolg'on gap aytishlik dedilar. Ya'ni guvohlik berilmasa ham shu buxton gap gapirish. Men guvohlik berganim yo'q, shunchaki aytdim qo'ydim-u deydi-yu ba'zilar. Yo'q. Guvohlik berdimi? Shunchaki gapirdimi buxtonni birovning haqqida? Shuni hammasini kaboirlar safidan zikr qilinadi. E'tiborli tomoni ota-onaga oq bo'lishda kofir musulmonlik shart qilinmagan. Al-muttaq yajri ala itlaqih deyiladi shariatda. Bir narsa mutlaq qo'yilsa, shu mutlaqligicha olinadi, ya'ni umumiyligicha. Ota-onaga oq bo'lishlikni agar din agar shunga sabab bo'lgan bo'lsa, ana unigina shariat istisno qildi. Buni yaxshi tushunib olish kerakda, ya'ni u shaxsiy manfaati uchun ba'zilar otam meni kofir deb otasini haqqini rioya qilmay yurganlar bor-da, ya'ni u uchun ruxsat bermadi shariat ota-onaga oq bo'lishga. Agar masalan shariatga qarshi chiqsa-da, masalan oq qilaman, ko'k qilaman, agar shu diningdan qaytmasang, shu yo'lingdan qaytmasang, shu ishni qilsang, qilmasang deb masalan diniy bir ahkomlarga zid narsaga sizni buyuradi. O'shanda siz itoat qilmaysiz-da, shuni ortidan sizni oq qildimi, boshqa qildimi, endi sizga zarari yo'q uni. Chunki Allohning o'zi oyatda aytdi. Fala taqul lahum uffin, ularga uff dema dedi. Wala tuti'hum, itoat qilma dedi. Ya'ni shirkka buyursa, kufrga buyursa, ma'siyatga buyursa, itoat qilma dedi. Lekin endi inson o'zi shaxsiy narsasi uchun oq bo'lishiga o'zi shaxsiy bir masalan tanballigi, dangasaligi uchun ota-onam kofir deb bahona qilishiga ruxsat bergan yo'q. Keyingi hadis Abdurrahman ibn Abi Bakr rivoyat qiladilar otasidan Abu Bakrdan. O'sha aytdilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Ala uhaddisukum bi akbaril kaba'ir?" Kaboirlarning eng kattasini sizlarga aytib beraymi dedilar. "Ha ya Rasululloh" deydi. Allohga shirk, ota-onaga oq bo'lish dedilar. O'tirgandilar va Rasululloh yonboshlab yotgandilar, shunda o'tirib oldilarda shahadatu zur, yolg'on guvohlik berish, buxton gapirish deb shuni aytaverdilar, hattoki biz qaniydi sukut qilsalar deb qoldik deydi. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga shu shafaqat qilib bo'ldi, tushundik degandek qilib shu sukut qilsalar bo'lardi deb qoldik. Shuni takrorlaverdilar deydi. Ya'ni ta'kidliligi uchun birovni haqqiga yolg'on guvohlik berishligi. Xo'p, keyingi isnodlar 1908-chi va 9-chi isnodlarda Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhudan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Inna min akbaril kaba'iri an yasubba ar-rajulu validayhi." Qila va kayfa yasubbu ar-rajulu validayhi? Qala yasabbu ar-rajulu va yasabbu ar-rajulu fa yasubbu abahu va yasubbu ummahu. Alloh huzurida eng kaboirlarning kaboiri kattasi kishi o'z ota-onasini so'kishi dedilar. Sahobalar ajablandi, ya Rasululloh, qanday kishi o'z ota-onasini so'kadi dedi. Endi hozirgi zamonda buni haqiqiysini ham ko'rib turibmiz aslida, lekin bu haqiqiysini tushunmaganda sahobalar zamonida bo'lmagan. Shuning uchun ham ajablanishyapti. Hozir bu majoziy ma'noda ota-onasini so'kish aslida iroda qilinyapti. Haqiqiysi batariqa aloy yani. Ota-onasini so'kish shunday bo'ladiki, sabbu rajula, bir kishini so'kadi, so'kishadi bir odam bilan urushib. U keyin uni otasi va onasini so'kadi dedilar. Ana shu o'zini ota-onasini so'kishiga sababchi bo'lib qolganligi uchun Alloh huzurida eng katta kaboirni qilgan odamga aylanyapman. Albatta nohaqdan bo'lsa-da endi bu yerda. Masalan, hozir odamlar haq bo'lsangiz ham, nohaq bo'lsangiz ham birdan tarbiya bergan otangni, onangni deb boshlaydi yani. Endi siz haq bo'lsangiz bu hech qachon zarar qilmaydi sizga. Hop, endi nohaqdan agar siz nohaq bo'lsangiz, haqiqatdan boshqalar haq bo'lsa, shunda endi inson so'kishdi, birov bilan aytishdi,
Birovni otasini so'kdi, onasini so'kkandi, u ham uni oshirib otasini so'kyapti, onasini so'kyapti. Shunda o'zini otasi, onasi so'kilishiga sababchi bo'lib qolyapti. Ana shuni eng katta kaboirlardan deyildi. Ana shundan olinganki, shariatda sadd-i zariya degan usuliy qoida. Ya'ni sadd-i zariya degani bir ish yomonlikka olib borsa, shuni shariat oldini oladi. Hozir mana birovni otasini, onasini so'kkani keyin u ham qaytarib buni otasini onasini so'kishga sabab bo'lyaptimi? Shariat shuni qaytaryapti. Shunda ham qaytargan to'g'ri, lekin endi kaboir darajasiga chiqaryapti. Chunki o'zingni ota-onangga qaytib keladi deyapti. O'shani so'kadi u ham keyin. Yomonlikni shu oldini olish kerak. Alloh taolo oyatda aytgandek, "Ala tasubbul ladina yad'una min dunillah fayasubbullaha adwan bighayri ilm." Kazalik zayyana likulli ummatin amala. Allohdan boshqaga sig'inayotganlarni, sig'inayotgan narsalarini so'kmanglar. Ular ham ilmsizlik qilib Allohni so'kib yuboradi. Biz shunday qilib hamma ummatga o'zicha amalini chiroyli qilib qo'yganmiz deydi. Ya'ni hamma o'zicha o'ziniki bilan xursand. Hech kim o'zinikiga til tegirishini xohlamaydi. Birodikiga til tegirsangiz, u ham sizningikiga til tegiraman deydi. Bu oyatda ma'nosi shuki, mushriklar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga aytishgan, ba'zilar aytadi, Abu Tolibga aytishgan, amakisiga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni. Bu Muhammad alayhissalom bizni olahalarimizni so'kishdan to'xtasin, bo'lmasa biz Allohni so'kib boshlaymiz degan. Ahmoqligini qarangda, aslida ular ham Allohga sig'ingan, biladi. Allohni taniydi ular ham. Oyatlarda keldi-ku bu, osmonni kim yaratdisa Alloh deydi, yerni kim yaratdisa Alloh, lekin shu mushrikligi, johilligi shu yerdan ma'lumda. Muhammadga aytgin, agar bizni olihalarimizni so'kishdan to'xtamasa, biz ham uni olihasini, ya'ni Alloh so'kamiz deydi. Shunda ana shu oyat tushgan. Bo'ldi, ularni olihalarini so'kmanglar. O'zi nimas ularni? Alladina yad'una min dunillah deydi. Ular Allohni qo'yib sig'inayotgan narsalarini so'kmanglar. Natijada ular ham sizlar sig'inayotgan zotni so'kadi. Shunda sizlar Allohni so'kilishiga sabab bo'lib qolmanglar. U so'kyapti-ku, ha, lekin sen sabab bo'lib qolyapsan. Ana bu katta hikmat, fiqh eshigini ochib beradi. Inson aslida olihalarini, ularni botilligini tushuntirish kerak u. Ularni fosh qilish kerak haqiqatini aslida. Lekin buni darajasini qarang, qani shariat shuni inobatga olyapti. Agar oshirib ular ham endi Allohni so'kayotgan bo'lsa to'xta deyapti. Qo'sh qo'yamanda ko'z chiqarma ya'ni. Chunki maqsad sen o'z uchun olishing emas ularga. Maqsad Alloh nomi pokiza turishi. Hozir shu odamlar bir dinni birov-birovga otiladigan o'q qilib olgan. O'ziga tayyorlab turadi, o'ziga tegishli oyat hadislarni. U muxolif ham xuddi shunday, o'ziga tegishli oyat hadislarni tayyorlab turadi. Bir gap chiqqandan hammasi birov-birovga otishni boshlaydi. Bunga hamma birov-birovga oyat hadislarni o'q sifatida foydalanadi. Yoki ulamolarni so'zlarini o'qdek bir foydalanadi. Aslida u agar sen shu narsani dalil qilsang, keyin narigi sheriging ham shuni dalil qilsa, keyin oshirib seni ham dalilingni ham deb so'kayotgan bo'lsa, ana bu odam Qur'onni so'kilishiga sabab bo'lib qoladi. Bu shuning uchun ham hozir ularni olihalarini so'kishdan qaytarilyapti. Keyin aslida ularni olihalarini so'kishlik asl ma'nosi o'sha solihlarni so'kish ham borib shunga taqalardi. Ya'ni masalan, nasroniylarda sen sig'inayotgan xochingni ham deb so'kayapsiz masalan. Sig'inayotgan narsangni deb so'kyapsiz. Ular kimga sig'inyapti? Iso alayhissalomga sig'inyapti, Maryamga sig'inyapti. Endi siz bu bilan Iso alayhissalomni ham, Maryamni ham so'kkan bo'lib qolasiz. Yoki mushriklarda o'sha Loti, Uzzosi, aslida ular solih odamlarning ramzi edi. Ey Lotingni ham, Uzzoingni ham deyapsiz. Lotda nima ayb, Uzzoda nima ayb? U solih odamlar edi ular. Ya'ni bu ma'noni tushunishki, bu e'tibor ham bor. E'tibor ular sig'inayotgan narsasi ular haddan oshirgani bilan o'zi bir yaxshi narsa bo'lishi mumkin. Shuning uchun ham o'shlarda mana so'kishlik ham mana shu ma'noga kiradi. Inson shunga sabab bo'lib qoladi. Sadda zariya bobida uni oldinga olinadi. Lekin ularni o'zini so'kish emas. Chunki o'zini so'ksangiz, sizni o'zingizni so'katdi, mayli sizni shaxsiyatingiz so'kilsa. O'zini so'king. Ya'ni siz so'kish deganda albatta bu yerda fahsh so'kish emas, ya'ni haqorat. Haqoratki ularni masalan johilligini isbotlash, fosh qilish. Allafsuli hadis muborak akhrajahu Muslim. 1910-1911
asarlar Salamat ibn Qays ibn al-Ashja'idan keladi. U kishi aytdilar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hajjatul vado'da aytdilar: "Ala inna ma hiya arba'un." Ogoh bo'ladiki, bu to'rtta narsa bor o'zi, xolos deyaptilar. Eng katta kaboir, ya'ni Allohga shirk keltirmanglar. Va Alloh harom qilgan jonni nohaq o'ldirmanglar. Zino qilmanglar, o'g'irlik qilmanglar dedilar. Endi eng katta asosiy kaboirlarda bular. Mubihotlar deyiladi yoki insonni jahannamga otadigan gunohlar, ya'ni. 1912-yil isnod Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Al-kaboir sab'un, kaboirlar 7-ta." Birinchisi Allohga shirk keltirish va bir jonni nohaqdan o'ldirish va ribo yeyish, yetimning molini yeyish. وأكل مال اليتيم بدار أن يكبروا بدار أن يكبروا degani katta bo'lishidan qo'rqib shoshqaloqlik qilib yib qo'yish. Ya'ni masalan, siz bir yetimni qaramog'ingizda boqyapsiz. U yetimga otasidan meros qolgan. Sizni qo'lingizda u. Bilasizki, ertaga shu yetim katta bo'lsa, unga berish kerak shuni. Shunda hali katta-katta yib qolaylik deysiz. Aytasizki, ertaga katta bo'lsa, qani meni pulim desa, ha, yeding, shuncha yil boqdik-ku seni mana. Mana shunaqa qilib bu odam yeyveradi. U yetim yeyapti, o'zi ham yeyapti. Xiyla qilyapti, ya'ni. Ana shu kaboirlardan deyilyapti. Bu yetimga keldi, endi boshqa narsalarga ham shuni tushirsangiz bo'ladi-da, odamda hali qizg'anchiqlik, pastkashlik, tubanlik shu darajaga boradi-da oxirida, ya'ni. Odamlarga shu ravo ko'rolmaydi yaxshilikni-da. Oligi sig'masa ham urib tiqadi o'ziga. Kerak emas narsaga ham sarflab tugasin, shu tezroq ishlataylik, bekorga ham qolib ketadi deb. Biz aytishardi mana haligi Yahud mahalla bor edi. Yahudiylar sifatida bu. Jugutlarda bir Yahudlarni ko'chasi deyilardi. Shu kattalar aytardiki, ular chiqib ketish paytlarida o'sha tarqib qilib, quvilib shu darajada ko'rolmas xalq bo'lganligidan odamlarga narsalarini sotib-sotib sotilmaganlarini yoqib olib ketgan ekan. Shu darajada haligi ichi qora odamlar biroq foydalansin demayapti, yoqib olib ketgan. Bu ham shunga o'xshaydi hozir, mana ba'zilar shuni xislati bor. O'zi haligi quskudek qusib olgan darajada yeydi, lekin birovga ber desa ko'zi qiymaydi. Hozir mana shu kaboirlardan deb yetim molini bunga misol qilinyapti. Va firoru yawmizaf. Buni o'tdik, jang kunida qochish. Hozirgi zamonda Alloh isloq qilsin hammani, o'zimiz qilganimiz ham yo'q-ku, lekin tushuncha bo'lish uchun gapiryapmiz bu narsani. Ya'ni o'zimiz o'shangacha bo'lgan marhalani ham qilganimiz yo'q demoqchiman. Masalan, hozir bir joylarda urush bo'ladi. Keyin hozir urush bo'layotgan mintaqalarda kofir nizom shuni o'rganib oldi-ku. Qamalga olib turadi. Keyin shart qo'yadi. Og'ir qurollarni tashlanglarda chiqib ketaveringlar deydi. Og'ir qurollarni tashlanglarda chiqib ketaveringlar demaymiz. Avtomatini ko'tarib chiqib ketdi deydi. Ha, shunda endi bu qandaydir haligi sulhga o'xshab ko'rinadi insonning ko'ziga. Sulh tuzyapmiz nima qildi? Yoki haligi nimaga o'xshab ko'rinadi? Alloh taolo oyatda illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayizan ila fi'a degan. Jangda qochishdan qaytarib Alloh oyatda aytadiki, illo agar qochishlaringdan maqsad jangda xiyla bo'lsa, mayli qochinglar deydi. Jangda xiyla degani, ya'ni qochgan kishi bo'lib orqasidan kelyapsiz. Yoki boshqa guruhga qo'shilish uchun qochsanglar, mayli deydi. Ya'ni masalan, bir guruhda o'zingiz yakka bo'lib qoldingiz, bir gala kofirlar ichida qarasangiz, mayda boshqa musulmonlar. Bu jangning asosida bu, hech qanaqa hali yerda tashab chiqib ketish emas bu. Jangning asosida bir guruh musulmonlar turibdi. O'shida musulmonlar safiga kirib olasiz o'z. Jang ketyapti, jang asnosida. Ana shunga ijozat berdi Alloh taolo. Shuni ba'zilar hozir shubha qiladida, aytadiki, ya'ni shu e'tibordan joiz. Mana kofirlar bizni qamalga olib turgan joyda o'zimiz egilib turgan yerimiz, musulmonlar yerlari. Kofir qamalga olib turganligi uchun tashlab chiqib ketsak bo'ladi, deyishadi. Shu joizmi endi desa, yo'q, bu mana bu oyatlarda bunga dalolat chiqmaydi. Chunki oyatlar haqiqatda yo'liqib turgan paytda xiyla qilish dushmanga va o'sha dushman kelib turgan paytda musulmonlar unga qarshi turgan bir jamoati bor, o'shanga borib qo'shilish nazarda tutilyapti. Butun
hani yer, mol, mülk, o kurallar, ularda taşap çıkıp yetiş, düşmanga madad kılıp, yani düşmanga kuvvet kılıp, bir yerde berip ketişlik, maksat kılınken yok hayatta. Bu, hani şimdi çüşüp kaladı, al-firar yavmu zahf. Cengden kaçışı çüşüp kaladı bu narsa. Fakat bunda, nima kılınış gerek deyken, saval tuğuladı indi sanki. Nima kılınış gerek, hop, şuna kakalat ki çüşüp kalsın insan mesela. Allah Teala aytgan, "İza laqitum fi'atan fasbutu." Bir jamoatga yo'liqsanglar, sobit turinglar degan. To o'sha oxirgi nafasgacha turish kerak bo'ladi. Agarchi hamma qatl bo'lib ketsa ham, bu shunaqa turish kerak bo'ladi, oxirgi nafasgacha ya'ni. Chunki hozirgi kunda xosatan ko'rib turibmiz, bu siyosat, ya'ni kofirlar bu siyosati yaxshigina o'rganib oldi bular. Shunaqa qilsak, tashab qochar ekan, hammasini bir teshikka qamaymiz-da, keyin bombalab tashlaymiz, yo'q bo'ladi, yo'q qochadi, hammasi parakanda bo'ladi. Shuni qo'llab ular o'rganib olishdi mana. Halab'da hem şunu yıkıldı, kurşap durdu, durdu. Adamlar hemen taşıp çıkıp gitti. Hemen aldırıp koyuldu. Şu bilen ahir akıbet bağırıp hemen hazır kısılıp bir çeket takıldı bana. Hocam ben takıldım, hattı şuna kılışı yap. Bir çeket kısı yaptı, al bağırıp. Şimdi saval bir işe geldi insan şunda. Bürgem kısıldı. Hazır hemen cöyden kısıp, irteki bürgem kiledi ki biz de aldığımız gibi. Yani şu üslup tukulledi ki. Kim kayı koçamız hop. Hazır cemaat bağırıp, cemaat ki koçamız hop. Kim kayı koçamız. Bir chegara yo'q, boshqa joy yo'q-ku. Keyin qayerga boramiz? Iloji urush kerak bo'ladimi? O'sha urushni bugundan qilish kerak edi. Ya'ni bu muojahadan qochish deyiladi. Ya'ni yuzlanishdan. Bir kun keyin o'laman deganga o'xshaydi bu. Nima bor bir kun keyin o'lganda? Takror aytayapman, mayli endi biz ma'lumot qilmoqchi emasmiz hech kimni. Alloh yordam bersin. Shuni ham qilganimiz yo'q. Lekin fiqhni shunchaki tushuntirish uchun aytayapmizki, yani bu bir gün yaşayan bilen, bir gün keşiktirilgen bilen bu yüzme yüzlülükte bari bir artkı soru bu muydu? Bari bir yüzme yüz bulunuş var narsa. Aksi de ise Allah'tan nusratı buluşu mümkün bizge. İndi ise bu mesleği mümkün çünkü kaçtık biz. İndi bu mesleği mümkün çünkü kaçtık biz. Kebair buladı bu yani. Aksi de buluşu mümkün de eğer sabit dursak. Ve bu buluşu mümkünlükte biz şuna kadar düşünürüz gerek ki zohiriy ma'noda emas. Ya'ni masalan qatl bo'lib ketadi. Hozirgi zamonda haqiqatan ko'rdik masalan, turadi, bir yil ushlab turadi, yo'q qolyapti butun shaharda, tep-tekis qolyapti. Uruvuryapti, yo'q qolyapti. Xalq bormi, boshqa bormi, tep-tekis qolyapti. Endi shunda aytadi odam, nima bo'ldi mana? Turding, baribir bo'lmadi-ku deydi. Nima qilish kerak haqiqatan shu paytda? Endi biz shuning uchun nusratni mana bu odamlarni o'sha yerda ushlab qolishligida deb tushunmaymiz biz. Nusrat aqidada sobitlik nusrat. Yerda ushlab qolishmasin nusrat. Yer keladi, ketadi, u qadimdan shunday. U qadimdan kelyapti, ketyapti. Yer bugun musulmonlarniki, ertaga kofirlarniki. Nusrat nima nusrat desa, biz o'sha aqidada turishimiz nusrat. Mayli, yerda berishni hech kim ayblamaydi. Lekin aqidada turish o'sha muhim. Agar o'shanda o'lsa, u tamam, o'sha nusrat ushlardiki deyiladi. Uyog'i Allohdan. Birse endi fazli, birmesi adli. Allah'tan uyağı. Elbette nuqson bugün bu ise gahdı şunu Allah nuqson sebep man kıladı nusrattı. O şey yerden bir koyuluştikin sebebi şu buladı gahdı. Hakikaten hemen Umar radıyallahu anh, Abu Bakr radıyallahu anh, Osman radıyallahu anh, hılafatları da karasayınız mutlak bir koyuş bu mu gen? Diğerlik yok, bir iş yok. Fakat al iş var. Fakat kenge iş var, halas. Muaviya radıyallahu anhu zamanında ham shunday. Endi keyinchalik qarasangiz ixtiloflar kelib, buni o'ldirgan, buni otgan, buniga xuruj qilgan, shundan keyin faqat berish boshlangan. Lekin ummat shunaqangi ummatki bizda Alloh bir bu ummatga bergan nusrati bu ham. Buttaki bizda ummatimiz bir zaryad oladigan bir akkumulyator batareyaga o'xshaydi-da. Masalan bir mana hozir batareyani ham bir zaryadga qo'yasiz, bir soat olgandan keyin shu sizga 24 soat ishlab beradi. Faqat chiqish endi u, lekin ishlab beradi sizga baribir, turib yuradi. Ummat ham shunaqa. Bu o'sha Abu Bakr Umar roziyallohu anhu dagi xilofatidagi adolat o'sha zamondagi shariat zaryat olib bo'lgan din bizga hozirgacha kelyapti. Shuncha boy berilsa ham. Aslida biz o'chib bo'lganmiz ya'ni. O'shalarni kuchi bilan hozirgacha biz davom etyapmiz ya'ni. Agar shunaqa aqidada turilsa, buni qachonlardir kelib
natijasi ko'rinadi albatta. Shuning uchun ham bu ana bu zahfdan qochishlikni kaboirga tenglashtirilyapti. Ya'ni to'dalashib tushman saf-saf turganda qochishlikni. Varomil muhsanat buni o'tdik. Pokizalarga tuhmat toshini otish. Kaboirdanligi. Va inqilob ilal a'rob. A'robiylarga qo'shilib ketish. Buni ham o'tdik, sharhladik. Ya'ni hijratdan qaytib ketish dedik. Bu ham kaboirlardan. Keyingi sinot Ubayd ibn Umayrdan keladi. Aytdilar: "Haddasani Abi qala kuntu ma'an Nabiy sollallohu alayhi vasallam fi hajjatil wada". Hajjatul wadoda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan edim. Kishi aytayotganlarini eshitdim. "Ala inna awliya Alloh al-musallun va inna man yaqdi salatal maktubata kulluhu haqqun alayhi va inna man yaqdi as-salatal maktubata kulluhu haqqun alayhi va yu'addi zakatal mafruzata ihtisaban va yasum ramazon va yajtanibul kaba'ir". Bilinglarki, Allohning avliyolari namozxonlardir. Ya'ni Allohning haqiqiy avliyosi bo'lish uchun namozni mustahkamlash kerak. Va kim farz namozlarni mana ado qilsa, bu ham shu yuqoriga bog'lanadi. Shular ham Allohning avliyolaridandir. Hamma namozlar banda zimmasida haq. Va zakotni ado qilsa, farz bo'lgan zakotni ajr umidida ado qilsa, Ramazon ro'zasini tutsa, kaboirlardan chetlansa, ana shu Allohning avliyolaridandir deydi. Bizning mavzuimizga tegishli joyi Allohning avliyosidan bo'lish uchun kaboirdan chetlanish shart qilinyapti. Shunda bir odam aytdiki, "Ya Rasululloh, kaboir nima o'zi?" deb aytdilarki, "7 ta" dedi. Eng kattasi Allohga shirk keltirish. Keyin qolganlari mana nafsni o'ldirish, mu'minjonni jangdan qochish, ota-onaga oq bo'lish, sehr, Baytul Haromni halol sanash, ya'ni haligi haramni poymol qilish. وَمَنْ لَقِيَ اللّٰهَ بَرِئَ مِنْهُنَّ كَانَ ف۪ي جَنَّةٍ مَسَارِعُهَا مِنْ زَحَمٍ. Kim Allah'a yoluqqanda şulardan beraat kırıp yoluqsa, eşikleri tilladan bugün cennette buladı dediler. Yani şu günahlardan pakıza bulup yoluqsa. Şimdi sahabeler sözlerden kilitirli yaptı. İngilizce Hasan'dan ki genekken tabi'inler. Qala laysa al-firar min az-zahm min al-kabar innama kana zalika zaka yawm badr. Hasan Basri aytgan ekanki, jangdan qochish kaboirlardan emas, u Badr kunida edi degan ekan. Ya'ni bu kishi hozir shunga xoslayapti, sahobalar zamonida Badrda jangdan qochganlargagina xoslayapti. O'shagina kaboir bo'ladi deb. Alloh alam, endi bu qay darajada to'g'ri, o'zi sobitligi Hasan Basridan qay darajada sahih yoki sahih emas. Lekin aslida buni shundayligicha olgan ulamolar ham ko'p. Chunki biz bu narsani tushunaylik. Sahobalar bizga Allohdan suyuklik. Sahobalar Allohga bizdan da suyuklik demoqchiman. Sahobalar Allohga bizdan da suyuklik. Endi ular hozir qilgan gunohi kabira bo'ladida, bizniki kabira bo'lmaydimi? U qanaqa Allohni bir sunnatiga to'g'ri kelmaydi bu narsa, ya'ni to'g'ri, masalan, inson qanchalik taqvodor bo'lsa, uni gunohi shunchalik kattaradi degan gapni aytganmiz, oldin bor u. Lekin baribir u sahobalar haqida kabira bo'lgandan keyin boshqalar haqida ham albatta shunday bo'lishligi bor narsa. Ha, sunnatda o'zi buni zaiflik ham bor ekan. Xo'p, endi Ali radhiyallohu anhu so'zlaridan keltirilyapti. Abu Salamat ibn Abdurrahman aytadilar. Abu Salamat ibn Abdurrahman bu Ali radhiyallohu anhu Abdurrahman ibn Auf radhiyallohu anhu ning o'g'li. U kishi aytadilar, "Minal kaba'iri tarkul hijra". Hijratni tark qilish kaboirlardan. Buni o'tdik sharhi bilan batafsil. Shunda Umar ibn Abdulaziz, Abdulloh ibn Amr ibn Usmon ular aytdiki, "Biz bu gapni eshitmagandik" dedi. Abu Salama shunda sukut qildi. Ya'ni Abu Salama hozir eshitgan, qolganlar eshitmagan, Umar ibn Abdulaziz boshqalar. Shunda bir odam turib aytgan ekan. Qafaqala rajulun hina qoma ma kunta litaskuta inna Ali ibn Abi Talib kan yaqul. Sen sukut qilishing mumkin emas edi. Ya'ni sen nimaga sukut qilib turding? Mana Ali radhiyallohu anhu ham aytgan-ku. Ali radhiyallohu anhu ham aytganlar, "Raj'atul muhajiri ala aqibayhi min al-kaba'ir". Muhojir ortga qaytib ketishligi kaboirlardan deganlar. Ya'ni bu Abu Salamaning o'zining gapligini emas, mana Ali ham aytgan deb ta'kidlayapti-da. Hozir shu hadis muhim.
qisqasi muhojir ortga qaytib ketishligi kaboirlardan deyiladi. Qavl ibn Abbas ibn Abbas radhiyallohu anhuning so'zlari. Isnod bilan Muhammad ibn Sirindan keltiradi ibn Abbas aytdilar: "Kullu ma nahaka Allohu anhu fa huwa kabira." Alloh seni nimadan qaytargan bo'lsa u kabira dedi. O'ta umumiy olinyapti hozir berdi demak. Alloh qaytardimi? Kabira o'sha endi. Chunki qanday qilib qaytargandan keyin qilasan degan ma'noda hozir uni kabira deyapti. Bu endi tarhib bobidan deyiladi. Ya'ni odamlarni shundan qaytarish uchun aytilgan. Xo'p, keyingi isnod ham Ibn Abbosdan keladi, o'sha aytardilar. Ibn Abbosga kaboirlar 7 tami deyilsa, o'sha aytar ekanlar, 70 taga yaqin nitidan ko'ra. 7 ta emas, 70 ta deyapti. Keyingi isnod 1918-chisi, bu ham shu hadis ekan. Ya ila 70 aqrob, 70 ga yaqin dedi Ibn Abbos. Keyingi isnod ham 1919-chisi Ibn Abbosdan keladi. Bir odam u kishidan kaboirlar haqida 7 ta deb so'ralganda 700 taga yaqin degan ekan. 7 ta ham emas, 70 ta ham emas, endi 700 taga yaqin dedi. Illa annahu la kabirata ma'al istighfar va la saghirata ma'a israr. Lekin bilinglarki, istighfor aytsang kabiraligi qolmaydi deb. Ya'ni hali tavba ishigidan endi umidsizlanib qolmanglar deydi-da. Istig'for aytibsanmi, kabiraligi qolmaydi, va lekin agar gunohni bardavom qilsang, sag'iraligi qolmaydi deb. Keyingi isnod 1920-chi Ibn Abbosdan keladi. U kishi aytdilar: "Al-idroru fil vasiyati min al-kaba'ir." Vasiyatda zarar berib vasiyat qilish kaboirlardandir. Buni kayfiyatini o'tdik. Bir odam o'layotgan chog'ida bir bolasiga zulm qilib, boshqasiga yon bosib vasiyat qilib ketadi masalan. Shuni kaboirlardan deyilyapti. Yoki mutlaqo bolalarini hammasiga zulm qilib, boshqa bir begonaga vasiyat qilib ketadi. Shu ham kaboirlardan deyilyapti. Chunki Alloh taolo oyatda g'oyro mudor vasiyat, ya'ni zarar berilmaydigan bo'lsin degan. Vasiyatan min Alloh ila qawlihi tilka hududulloh. Bu Allohning hududlari, unda haddan oshmanglar deyilgan. Alloh alam shunda to'xtasa ham bo'lar ekan.